Assalomu alaykum, assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, chorva qo'y ishqibozlari, akalar. Mana bunaqa Arashan sog'liq ishqibozlariga Arabboy akamni xonadoniga yetib kelganmiz. Akalar, syomkamiz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib borilyapti. Bugun число miz 30-yanvar, juma kuni, akalar, 26-yil. Assalomu alaykum, Arabboy aka. Zo'msiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Zo'msiz? Charchamasdan. Arabboy aka, bularingizni endi yoshlari nechinchi qoringa ekan endi bular? Uchinchi qorindan, Odilbek aka. Uchinchi qoringa, ikkinchi, uchinchi qoringa ekan-da. Aha. Bo'vaslari, akalar, endi metrim yo'q, o'zingiz bilaversiz bunaqaligisini, bo'yin deganlariga ana 85 плюс минус ekan, akalar, bo'ylar mana. O'lchab olaverasizlar. Yana video haligi вызов qilib olaman desalaring yoki o'zlari Telegramda video вызов qilib beraveradilar mana. Mana, akalar. Hay jonivorlar. Sog'lom, Odilbek aka. Yeb ichishga garantiya beraman. Yeb ichishiga bir hafta kafolatini beraverar ekanlar. O'zi Bir oy ham garantiya beraman yeb ichishga. O'zlari sinab keyin sotaman dedilar. Sinashibdi ikkalasini ham. Arabboy aka, yo'qsam bular narxini kelishtirib ayting. Kimga yoqsa aloqaga chiqishaveradi. Odilbek aka, men hali cho'zib to'zib o'tirishni xohlamayman, Odilbek aka. Ha, kelishtirib aytavering, o'zi hamma narx navoni biladi hozir. Hamma narx-navoni biladi. Odilbek aka, kecha kechqurun yetib kelgan menga. Qo'chqorchi yurgan. Misol menga borib, misol bo'g'oz, 100 poyez desam, misol mabododa bilib bo'lmaydi ekan. Bo'g'oz Qonlar osilib qolibdi o'zi. O'zi yo'q-u. Hammasi bo'g'oz chiqyapti, endi bilib bo'lmaydi. Odilbek ichida qo'chqor yurgan. To'g'risini aytaveraman aka. Chor narsa ekan o'sha bittasi. Ha. Ikkalasi ham oyoq qo'llari baquvvat narsalar ekan. Yo'qsam narxini bir joyga kelishtirib ayting. Nodirbek aka, misol menga laq qo'rquloq chiqarsa, вообще arzon qo'yib beraman aka. Shunaqa qilib bering, aka. Biz Otangizga rahmat deb laq qo'yib turib qo'rquloq tursin, 6dan qo'yib beraman, Nodirbek aka. Hech qayerda qo'ymaydi bu qo'ylarni 6dan. Ikkalasini bir joyga Bir joyga 6 milliondan 12 million so'mga, labz labz. Telefon qilib, Arabboy aka, voy unaqa bunaqa deyishsa, yana o'tib beradigan xayringiz bormi, yo'qmi? Ha, ko'p emas lekin, Nodirbek aka. Taqalgan emas. Yo'q, taqalgan emas, xayri bor. Доставка lari qanaqa? Toshkentgacha бесплатный. Undan kelishilamiz. Vohalarga kelishtirilgan narxda. Ha. Mana shu chorsa ekan, ha, haqiqa. Odam hajjani ana oyoq qo'llarni birolar ko'rib olasizlar. Yo'qosam, akalar, aloqaga chiqarasizlar, Arabboy aka yana bor, ha, yo'qosam. Bor aka, ikki marta chiqadi. Yo'qosam, akalar, mana keyingi partiyalarni ko'rsatishda davom etaveramiz mana. Yo'qosam, akalar, mana ikkinchi partiyasini ham olib chiqib oldik. Ikkinchi partiyasiga gigant sog'liqlar ekan. Mana yaqin bo'g'ozlaridan. Mana, akalar. Martga tug'azishligi mana bittasi, ha. Xohlasa inshaalloh. Bittasi ertaroq ekan. Hay jonivorlar. Arabboy aka, bularni bo'yvaslari, yoshlari qanaqa ekan? Yoshlari qanaqa ekan, Arabboy aka, endi buni endi? Nodirbek aka, egalar menga uchinchi qoringa deb berishgan ekan. Uchinchi qoringa deb olgan. Siz ham yangisida aka. Nodirbek aka mashina ekizakchi deb berdi. Bu egizakchi. Ha, shunday mashina. Ana shu, akalar, do'stlar, mana shu bittasi egizakchi ekan. Mana bunisini ma'lumoti yo'q ekan. Akalar, ikkalasi ham gigant sog'lar ekan. Haqiqiy. Yemni ham yeb turganidan ekan varianti. Qoni ham katta bo'lib qolibdi. Bo'ylari 90 плюс bo'lsa kerak, ha, 90 плюс минус ga olaverasizlar, akalar. Yiring masala ikkalasi. Misol mashina ko'ring, Nodirbek aka. Ko'rsatingchi. Misol egizakchi deb berganda bizga ham. Endi avvalo Xudo, Nodirbek aka. Bular sog'lom. Ana bu ekan, yo'qsam bularni narxini bir joyga qanaqa qilib berasiz? Ha, jonivorlar. Ana bu ekan, yo'qsam bularni bir joyga narxini aytingchi. Nodirbek aka 8 million aka bir joyga. Xayri bor. Ikkalasi bir joyga bo'lsa 8 million so'mdan, ha? Nargisi egizakchi, Nodirbek aka. Bunisi egizakchi. Ha, misol boshqa joyda bo'lsa o'zini ham bermaydi 8 ga, to'g'risi aka, shuni o'zini. Simjim variant. Buni ham misol. Xayri bor aka. Bo'ldi, bo'ldi. Доставка lari qanaqa bo'ladi ekan? Доставка larimiz Toshkentgacha бесплатный. Har doimgidek. Akalar, kimga yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. 8 milliondan xayrini qilib beraman deyaptilar. Jonivorlar kichkina narsalar emas. Ikkalasi ham 90 kilo ag'bag'ida bo'lib qolsa kerak, ha, yuklari ham. Bo'ldi, yo'qsam yana partiyalar davom etaveramiz, akalar. Kimga yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar mana. Akalar, mana 3-variantini ham olib chiqib oldik mana. Kimga Hisori variantlari yoqadigan bo'lsa, mana Hisori bir juft variantlar ekan. Mana yana oyoq qo'llari uzun, baquvvat narsalar. Jonivorlar. Ikkalasi ham chortnozalar ekan. Nodirbek aka, 3-qorin, 4-qoringa bo'ladi. Bular ha? Ha. Bo'ylari shu 85 plus minus ekan ha. Bittasi 90 ga yaqinroq ekan. Bittasi 85lik. Akalar, kimga anaqa Hisor variantlari yoqadigan bo'lsa, akaga aloqaga chiqarasizlar. Ayrobek aka, bo'ladigan dangal bitta narxini aytavringchi, qanchadan berasiz? 5,5dan, Nodirbek aka. Jupi 5,5dan 11 millionga dostavkasi bor. Shunday, Toshkentgacha. Aloqaga chiqsa yana xayri bor. Xayri bor, o'tib beraman. Akalar, yo'qsam aloqaga chiqarasizlar, kimga anaqa Hisor variantlari yoqadigan bo'lsa, 5,5 milliondan jupini yetkazib beramiz deyaptilar. Aloqaga chiqasizlar aka desalaring, yana o'tib beraman deyaptilar. Bittamiz qoldi oxiri partiyaga. Zo'ri bor, kuzatib tursa, o'ta kuchli. Bo'ldi, bo'ldi. Legendasi. Ana. Legendasi bor deb aka. Oxirigacha ko'rishib tursam, oxirida zo'rini chiqarib beraman. Bo'ldi, bo'ldi, yashang. Akalar, yo'qsa biz shu zo'rini sizlarga mana ko'rsatamiz. Bular ham yomon qo'ylar emas ekan. Akalar, kim qo'yni tushunadigan akalar o'zi biladi, aloqaga chiqaverasizlar. Kanalga like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar akalar, balkim sizlarga ham yoqadigan qo'ylar chiqib qolar. Naf tiyib qolar kanalimizda. Qo'llab-quvvatlab borasizlar, likelarni bosib akalar. Obuna bo'lib qo'yasizlar. Yo'qsam 4-partiyaga bitta zo'ri bor deyaptilar. Shunisi ko'rsatamiz. Akalar, kimga mana bunaqa arashan soliqni toza variantdan boqaman degan akalarga akamizga zo'ridan kelibdi mana. Yegan sog'liq ekan. Janob. Arablar aka haqiqiy cho'tkisidan ekan sog'liqni. Shunday. Mana kelasizlarga oyoq qo'llarini olib beryapman videoga, mana ko'rib olasizlar, xotirjam. Oyoq qo'llari baquvvat narsa. Ha, jonivor. Ana bu aka bularni yoshi qanaqa ekan endi buni? 3-qorin ekan, 3-qoringa Nodirbek aka. 3-qoringa ekan. Demak, 4-6 tish ekan, ha? Shunday. Ha, jonivor. Nodirbek aka, to'shini qarang aka, to'shini qarang aka. Misol to'shini qarang. Akalar, qo'yni tushunganlar o'zi biladi. Toza mana shunaqa zoti bor narsalar. Tushunadigan akalar aloqaga chiqaverasizlar. Ana bu aka buni yo'qsam narxini kelishtirib qilib bering, ha? Nodirbek aka, misol boshqalar aka 2000 qo'yadi mana shunda. Misol men yengil qo'yaman aka, bizga ham yengil kelganda. Kelishtirib bitta ayting yo'qsa dangalini 10 million so'mga beraman Nodirbek aka. 10 million so'm. Bermang Nodirbek aka. Akalar, toza qon yaxshi variantlar ekan, lekin 10 million so'mga yaxshi. Kimga ma'qul kelsa akalar aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari 90 plus minus ekan. Kimga yoqsa, qiziqsa aloqaga chiqasizlar. Aka bilan video qilib tishlarini, bo'ylarini ko'rsatib berishaveradi, narxlarini kelishaverasizlar akalar. Biz kanalni yangi olib boryapmiz. Xato kamchiliklari bo'lishi mumkin. Oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Hammada ham bo'ladi xatolar. Akalar, sizlar qo'llab-quvvatlab like bosib turinglar. Sizlarga ham yoqadigan, balkim sizlar qo'ya oladigan paytda sizlarga ham yaxshi qo'ylar chiqarib beramiz. Ko'rib yoqsa, dastlabkasi ichida qilib olaverasizlar akalar. Ha, jonivor. Yeb-ichlarini sinabdilar, hamma yo'g'i yaxshi ekan. Yeb-ichlari zo'r. Yo'qsa kelib lakasa tashlab berishar ekan, kelib ko'rib ustida baholashga ham yetmaydi akalar. Yo'qsa ham akalar, bugungi video syomkalarimizni tugatamiz. Shu oxirgi partiyasi ekan. Yana kelsalar, yana sizlarga shu qiziq-qiziq qo'ylardan tashlashda davom etamiz. Kanalimizda like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar akalar.